Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz, aziz muxlislarimiz, hammalaringizga. Nima deymiz? Omad. Ekranda turgan nomerga albatta WhatsApp Sberbank privazim bo'lgan. Hafta shartizing ashadi obunachilar mana. Moshin bozorda albatta bugun SMK qilib boshlayapmiz. Mana aka. Muxlislarimiz bilan. Gap yo'q, mayli. Azobini ashar, nima deb qolamiz? Bo'lmasa Moshin bozorida SMK qilamiz hammalaringizga. Omad o'yinimizda. Barcha-barchalaringizga sog'lik, salomatlik. Sizlarni zakaslaringizni xudo xolasa tushirishga harakat qilamiz. Mana azobini ashar, ko'rib turgan bo'lsalaringiz, Opel Astra G Caravan, alyuminiy svet. Videoni boshiga boshladik, Sakadeska. Narxiga keladigan bo'lsak, yillik 58 ming deyapti. 2003 yil 58 ming somon deyapti ekan. Motor injektor. Bozor nechi qildi buni? Bozor nechi qildi? 51. Ichki salonlari elektropaket ekan. Bozor 51 ming savdo qilibdi mana. Gaz benzinda arbedalari, shixollari buni ko'rib turgan bo'lsalaringiz. Bu patologi. Telefon nomer berasizmi? 501 Nexan 501 90 67 68. Kim deydi ismingizni? Ismlarim Eshqurbon usta ekan buni. Opel Astra G Caravan talablaringizga 58 ta deyapti ekan, 51 ta bozor savdo qilibdi. 2003 yil. Dokumentlar qanday buni? Mart oyigacha dokument bor-a? Mart oyigacha dokumenti bor ekan buni. Qo'sh turasan ekan. Ana Astra G. Inam Husan Aziz, mashina Kia. Yak sadib Sipan Jazur gitesena. Bozor chanish kadimi? Savdo kadimi? Ha, seriozni nesa? Ina diska ramashka. Dokument. Dokument to'g'rimi? Sen o'sha vagon yusagi mushu. Ha, dokument o'asta. Yak sadi biz sponj azor gutesina. Elektropaket, drunosh, multirol. Ya tavlaz chan. Tan tavl. Tavlaz chan. Tuvazorun nuz yozda. 2011 yil ekan. Elektropaket polna. Mayli gapi. Avtomat korobka. Salonlar hammasi chotki qo'ydami. Yozadni salon. Elektropaket. Ana Muhsin Aziz, agar
Mahkul boşa zangit uzan, yak sade bir sipan jazur güftesine. Bu savda mı şöyle disko? Ramaşka. Ramaşka, bolonu sos. Sigara kapok. Sigara kapok. Yine mordaş. Telefon numarı. Telefon numarı tabi te. Aka. Telefon numarı tabi te. Navatse. Yaksadınızda. 06 06 yine. Yine muklusun aziz. Opel Hatchback talabi var şuma. Transit holati. Сед азор гуфтесина сита чор балон нав простой диска базор чанка дина базор чанка дина базор ля нах на кадан газ бензино газ бензин документаш неста чама ходо ра бо бо чама ходо ра я мой газ я моди газ бензин 95 сол сита 30 000 саван дияпс камана 95 yıl Hatchback 4 ta balonu qoyandı. Prostoy diska. Lok bor ekan. Ehe 95 emas ekan 93 ekan. Mana. Tarpedalari. Lok bor. Çollar mana. Bolma. Telefon numarı tabi ki ha? Navatse. Yaksadı çil? Yaksadı du. Nolse? Sezda. Ne az abonacılar? Eğer makul borsa telefon kınızlar. Raması çöktü ki olamaz. Koydu abi 95. yıl deyipti. 30 bin saman akın Hatchback. Gazı benzin. Broy dokumenti var akın. Ne az abonacılar? Sıraşın saatli akın. Mercedes. Elegans. Motor 1.8 45 000 somon deb turib chiqqan. 45 000 somon. 45 ta gutesina. 97 yil got opskasi. Uchkar salonlari ko'rib o'tirganmisizlaringiz? Hay patologlar normal sasyanıda silinlalar polni mekanik la pravega polik zadni salonu orqa salonları azobun açılır elektropaket Bozor çankalino. Bozor. Çampırsın. Bozor ya kas Hatchback dost çıkar. Alışkadan. Ne Hatchback buf ki Hatchback masi tamegum. O. Dah tayga boloy meti. Gaz zor mu ne mi? O gaz asta devraçor. Gaz as devraçor. Zapaska doğru aynen. Gaz balon. Telefon numar tabi ki. Telefon numar. Navadse. Çor sada aftot. Nol çor çili çor ha. Numar açı şu mu? Dadam Usta Karim. Usta Karim. Usta Karim yine. Anaki az abunaşlar. Tiko Suragan'ı da akıllarımız bu kadarımız talabiga. 15 bin saman diye yaptım. Tikanı 15 bin diye yaptık yani. Kaç akıldı bozar? Bozar ne çıkıptı? Bozar 10 bin saman savda kutu bir mi yaptı? Telefon numarı da verin.
Telefon numar. Berilmeyman. Sotilmaydi ekan znachmi? Telefon numar bermasangiz. Mana teko. 15 ta deyapti, 10 ming bozor so'rabdi. Dedilari menimcha 12 mingda. Teko. Nazobini ochlar. Opel dut Opel bechka da bu. Yili necha buni? 98 yil. Yili 98 ekan. 1 yillik dokumenti bor. 4 ta balon normal sostyanida. Sakadeska. Radnoy kraska ekan. Dokument qachongacha? 1 yil ravna. 1 yil ravna? Yaqinda qildi. Yaqinda qildi buni. Narxini qancha deyas uni? Bo'lishi 25 ta. Bo'lishi 25 ta? Nech pul savdo qildi buni? 25 ming somon deb turibdi ekan, narxni so'rab ketyapti ekan. Normal talabgor yo'q ekan. Opel Vichka. 4 ta balon prostoy diskida. Chiqar salonlari. Tarpeda chiqollari. Orqalari. Lok bor. Telefon numarını verin. Qayerda? Telefon numar 93 101 88 99. Kim dedi isminizni? Ubaydulla. İsimleri Ubaydulla ekan. Maşında yili 97 mi? 98. Maşında yili 98 ekan buni. Bemalol. Gaz urilmagan ekan, tolka benzinda ekan. 1.6 mi motori? 1.6. Anaki azobini ochlar, ko'rib turgan bo'lsalaringiz, Opel Caravan Prostoy. Transit holatda turibdi. 36 ming somon deyapti. Gaz 97 ekan. Gazi benzinda. Dokument qachongacha bor? Dokumenti yo'qmi? Uchotdan chiqargan dokumenti yo'q ekan mana. Motorlar ko'rib turgan bo'lsalaringiz. Nech pul qildi bozor? Bozor 33-34 ta savdo qilib bermayapti. Det qancha bunga endi konkretni bo'layotgan joyi? 35 ta bo'lsa olsin. Qadavoy, padavoy hammasi chotgan. Elektra paket ekan. Mana pravik. Tarpidalari chiqoli yo'q. Orqa saloni. Pardasi bor ekan orqada. Shu sasiyanisi. U bola xudoda u. Shu sasiyanida turibdi. Parturasmi? Telefon nomerini berasizmi? 985 37 2302 ha? Kim dedi isminizni? G'ulom. Ismlari G'ulom ekan. Mashin qayerda ekan? Birinchi savol. Mashin birinchi savqizdan ekan mana. Bemalol telefon qilingizlar, G'ulom degan bola o'zlari atvit qaytaradi. 35 dan past bo'lmaydimi? Ha, muomalasiga qaraysizlar, yana savdo bo'lar ekan. Opel Caravan Prostoy so'ragan akokalarimiz talabiga. Mana. Normal sasiyanida. Aniki azobini ochlar, Opel Astraji Caravan so'ragan akokalarimizga. Yili 2006 yil ekan. Motor injektormi, dikatikmi? 1.6. Motor 16, 1.6, 16, 16 klapan. Dikatik ekan. Dokumenti 65 ming somon deyapti. Opel Astraji Caravan. Motori Ekotek'da 16 klapan degan.
65 bin zaman yaptı. 2006 yıl yeli. Elektrofaket. O torpedoları. Çıxolları polunu. Patologları yaxşı durup durunu. Bağış kursa anzam ulaşsı gə. Arkada dugalar yem borakan. Neç pul qıldı bazar? 55 min samangaça bazar savda aktı bir maktı ona. 2006 yıl. Ekatek motoru. Opel Astra karavan. Hemen bagajını. Hiç sakmaydı mı? Ya boldu boldu. Mana kay mana mana. Apa to açın qani. Motorlarni ham ko'rsatsak bir yaxshilab. Mana motor. Telefon nomerini verin qan. 93 655 71 30. Kimdi desiniz? İsimleri Baxtiyor ekan mana aka, akalarimiz, ukalarimiz. Maşın sasiyansi yaxşı. Astraji, oxirgi opuska desem, bular bundan keyin ashqa chiqib ketgan. 2006 yil, bot opuska. Mana aziz obunachilarimiz Opel Hatchback 35 ming so'm deyapti ekan. Yili necha buni? 96 yil gaz benzin ha? Yo, benzin. Tolka benzinda yurgan ekan, gaz yo'q. Bozor necha pul qildi? 30. Bozor 30 ming so'm savdo qildi. Dokumenti bor ha? Dokument. Dokumentlari hammasi qoida bor ekan. Prostoy diskada kalpa qo'yilgan. Sveti qora. Endi ko'p tem qora emas u. Ochiqroq qoradan. Ana. No pravik. Orqa salonlari. Qancha 35 deyapti ekan, 30 ming so'm savdo qildim. 30 tani shu bachcha qildi. 30 tani? Ha. Endi mashinada olta turdi. Mashinada olta turdi. Kim o'zi dedi, qayerdan urdi? Zarkamardan. Zarkamardan? 30 tani shu bachcha qildi. 30 ming so'm qitoni shu hejibiga lobetel bo'lib shu bachcha. Gap yo'q mana. Salom deb qo'y, asrlikka sho'rata qilganlarga. Ha. Har ko'radi mashin bozorida. Gap yo'q, gap yo'q mana. 93 580 19 94 ha. Kim dedi ismingizni? Kamil. Kamil? Shodimurod, tamam. İsimleri Shodimurod aka mana. 1000 so'm qo'shdim. Jon aka. Hozir mana boshlab oldik. Mana ke obunachilarimiz, nima deymiz bo'lmasa, videoni ham oxirsini tugatib oldik. Hafta shartsizning ashadiy obunachilari, ashadiy muxlislari. Yana bir bor kanalımızda sizlarda videonun oxirigacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Bilasizlar, kanaldagi o'yindan boxabar bo'lib qoldingizlarki, beretlarimiz juda yaxshi ketyapti. Xayr salomat bo'lingizlar. Ko'rganda ko'rishguncha.